Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Bugün bizning Şerhu Akidet Tahaviyeden bo'ladigan dersimiz ham asr bo'lgan salafiler ve Maturidi eş'ariler ortasidagi farklarını bayon qilib kelayotgan edik. Bugungi mavzuimiz mavqiful mutakallimin min sifatil muhalafati lil havadis ve keyfe fahimu qavlahu ta'ala estaizu billah leysa kemisli şey ve huves semiyul basir. Ash'ari ve Maturidilarning Allohni hodislarga, ya'ni paydo qilgan, o'zi paydo qilgan narsalarga xilof kelishi sifati to'g'rini va ular Alloh taoloning laysa kamithli shay va huwa as-samiul basir oyatini tushunganligi, qanday tushunganligi haqida. Ya'ni Alloh taologa biron bir narsa o'xshamaydi, Alloh taolo ko'ruvchi, eshituvchi zot degan oyatga tushunchasi. İttifak al-mutakallimun ala anna Allah Ta'ala muhalif lil-havadis fi zatihi ve sifatihi ve af'alihi. Ash'ari ve Maturidiler ham Allah Ta'ala o'z zotida ve sifatlarida ve fe'llarida hodisalarga, ya'ni Alloh paydo qilgan narsalarga xilof ekanligiga ittifoq qilishdilar. Hammasi Alloh biron bir narsaga o'xshash emas dedilar. Va lizalika faqat ittafaqu ma'al imom at-Tahawi فيما قرره في عقيدته مما يتعلق بهذه القضيه وشuning uchun ham imom tahoviy bilan birga bo'ldilar ular ash'ari va maturidiylar ular imom tahoviy rahmatullohi alayh o'zi qaror qilgan o'z aqidasida qaror qilgan narsalarda mana shu hukm bilan hukmga taalluqli bo'layotgan narsalarga ular ittifoq bo'ldilar hammasi va nafau al-mumasarata bi jami' anwa'iha bayna Alloh ta'ala va bayna makhluqati va ular Allohning o'rtasida va Allohning mahluqotlarida o'rtasidagi navlarning hammasida teng bo'lib turishligini inkor qildilar. Alloh taolo hech qachon o'z mahluqlariga teng bo'lib turmaydi, baland turadi. Fa zakaru anna Alloh taolo la tablughuhul awham li'annahu ta'ala laysa suratan. Ular, ya'ni Ash'ari va Maturidi va Imom Tahoviy rahmatullohi alayhimlar Alloh taologa gumonlar yetib bormaydi deb qaror qildilar. Ular shunday deb zikr qildilar. Chunki Alloh taolo surat emaski wala tudrikul afham surat emaski gumonlar e'tiborsa. Gumon odam xayol qilib suratni shakllantirgandan keyin o'sha shaklga gumoni keladi. Misol siz Umar degan odamni tanisangiz, xayolingizga, gumoningizga kelgan odam Umar o'sha ko'zingizni oldingizga kelgandan keyin uni gumoningizga keltira olasiz. Wala tudrikul afham. Fahmlar ham Allohni idrok qilib yeta olmaydi. Fahmlar ham yeta olmaydi Allohga. Lanahu ta'ala laysa mahdudan. Chunki Alloh taolo chegaralangan emas. Biz bir odamni yoki hayvonni chegarasi bilan bilamiz. Alloh taolo chegaralangan emaski, fahmlar Alloh taoloni egallab qamrab ololsa. Va fi zalika yaqulu al-Ghaznavi. Shuning uchun İmam Ghaznavi rahmetullahi aytadilar. İmam Ghaznavi aqidat-i tahaviyaga sharh yozgan kishilardan. Birinchi bo'lib sharh yozganlardan. Al-wahmu quvvatun tudikul juz'iyat wal fahmu idrokul aqli lil kulliyat. İmam Ghaznavi aytdilar, vahm, ya'ni gumon degani u juz'iy narsalarni idrok qiladigan quvvatdir. Juz'iy narsalar. Kulli hamma narsani emas, ba'zi bir narsalarni juz'ini idrok qiladigan quvvatdir. Va fahm esa kulliyotlarni, ya'ni har bir narsalarni, har bir narsalar uchun aqlning idrokidir dedi. Har bir nozik narsalarni, chuqur narsalarni, katta kichik narsalarni idrok qilishlik bu fahm deyishligi u aql bo'ladi. Vallohu ta'ala laysa bizi vad'in va kayfiyatin fayantabi'u fil awham. Alloh taolo vad', ya'ni taro bir o'lchanadigan narsa emas. Va Alloh taolada qanday bu narsa Allohning shakli qanday deyilmaydi. Bas gumonga to'g'ri kelib qolsa. Wala bizi haddin fayablugu kunhahul aql. Allohning chegarasi ham yo'q. Alloh mana bunday chegarada bu yerdan u yergacha deyilmaydi hamki aql Allohning mohiyatini idrok qila olsa. Aql chegaralarini bilgandan keyin mohiyatini inkor qiladi. Allohning chegarasini bilmaydi. Va yuhitu bihi va Allohni qamrab egallab ololmaydi.
Bel hu mutaalin an zalik, belki Allah Teala bularning barchasidan olidir. Qolallohu Alloh Taolo aytadi astagfirullah va la yuhituna bihi ilma. Allohni ilm jihatdan bilib ololmaydi, urab hamma joyini bilib ololmaydi. Chunki Allohni hech kim ko'rmagan va bilmaydi ham. Allohni ilm jihatdan bilmas ekan, ko'zi bilan ko'rish jihatdan ham bila olmaydi. İlim başka, kuruş başka, haber eşitiş başka. İlim cihattan bilmedi mi? Kurup hem Allah'ını idrak kılalmaydı. Kıyamette Allah uzu haklagendi kurnadı dediler İmam Tahavi rahmetullahi aleyh. Müminler cennette Allah'ını kurgan vaxtlarda Allah'a keyfiyet birip kuralmaydı. Biz Osman'a karasak Osman'ın keyfiyetini bilmeyimiz. Biz yumalak şekilde kurup dururamız. Allah'ını kendi kılıp keyfiyet verip kura oladı adam. İzil idraku vel ihatatu bi cami atrafihi la yutasavvaru illa fima yecidu ve yentehi. İdrak kılıp alıştık, yani Allah'ını idrak kılıp alıştık deyip etiştik ve Allah'ını hemme atrafları bilen ihata kılıp, yani kamrap alıştık, o tasavvur kılıp olmaydı. İlla fima yuhaddu ve yentehi. Kaçan ki Allah'ını hadi bor, chegarasi bor Alloh taoloni desa, va Alloh taolo nihoyasiga yetadi. Mana bu yerdan ana u yergacha deb nihoyasi bilan aytsa, shunda uni idrok qilib olishligi mumkin. Alloh taoloni hech kim chegara bera olmaydi Allohga. Va tafaqqu kazalika ala annahu taala la yushbihul anam va la tushbihuhul anam. Va yana Ash'ari va Maturidiylar ittifoq bo'ldilar. Alloh taolo biron bir xalqiga o'xshamaydi. Mahluqotlardan qanday mahluqotlar bo'lsin o'xshamaydi. Na farishtalarga, na jinlarga, na insonlarga, na hayvonlarga, hech narsaga o'xshamaydi. Va xalqlar ham Allohga o'xshamaydi. Alloh o'zi xalqlarini o'zi xohlagandek qilib yaratdi. Qolal G'aznaviy, Imom G'aznaviy yana aytadilar: "Wal anam kullu zi ruhin." Xalq degani har bir joni bor narsalarni xalq deydi, mahluq deydi. Va qila jami'u xaloiq. Ba'zi qavullarda aytiladiki, hamma xaloiqlarni ham anom, ya'ni xalq deb aytadi. Ya'ni insonlarni xalq deb aytadi, hamma xaloiqlarni. Va qila al-murod bil anami al-bashar va hul ansab. Va yana bir qavulda aytiladiki, anom degani, ya'ni basharni, insonni anom deydi. Mana bu munosibroq gap dedilar. Ya'ni anam degani har bir ruhi bor narsani ham aytdi va har bir mahluqotlarni ham aytdi, ya'ni ruhi bor u ruhi yo'q hamma mahluqotlarni ham aytdi va basharni, insonni ham aytdi. Bu eng munosibroq narsa edi. Lanahu arada bihi nafya qawli al-mushabahati wal mujassimati haythu wasafa al-bari bi annahu jismun ala surati al-bashar. Chunki Imom Tahoviy rahmatullohi alayh bu gaplari bilan, ya'ni Alloh xalqiga ham o'xshamaydi, xalqi ham Allohga o'xshamaydi degan gapi bilan mushabbiha va mujassimalarni gaplarini inkor qilish uchun aytgan edilar. Ular aytgan ediki, Alloh taoloni bir inson suratidagi jism deb sifatlagan edi ular. Odam suratida degan edi. Odam suratida bo'lib ham jism degan edi. Mujassima toifasi Allohga jism bergan edi. Mushabbihalar Allohga odam suratini bergan edi. وَاِذَنْ اَرَادَ نَفْيَ قَوْلِ النَّصَارَى حَيْثُ جَعَلُوا لَهُ وَلَدًا وَصَاحِبًا. Ve yine halklarına hem okşamaydı deyiştiği bilen İmam Tahavi rahmetullahi aleyhine Nasaralarının gapını inkar kılışı için etkendi. Nasaralar Allah'a ferzant ve hatun var deyip etkendi. Allah'ın hatunu var ve bitti ferzantı var. İsa aleyhisselam buladı deyip etkendiler. Ularga hem reddiyet verdi. Ta'alallohu an zalika ulvan kabira, Alloh taolo bulardan oliy zotdir. Wala shakka annal walada yushabihul ab. Shak yo'qki bola otaga o'xshaydi. Shabah o'xshash ma'nosida keltirilyapti. Imom Tahoviy rahmatullohi alayh o'xshay yushbihu la yushbihul anam dedilar. Xalq Allohga o'xshamaydi, tashbih ma'nosida aytdilar. Tamsil ma'nosida ham aytdilar, laysa kamisi shayni, ya'ni Allohga biron bir narsa ham misl bo'lib o'xshamaydi dedilar va tashbih bo'lib ham o'xshamaydi dedilar. Salafiylar tashbih ma'nosini mutlaq olmadilar ular. Alloh bilan odam o'rtasida qandaydir o'xshash bor dedi.
Adamda ilim var, Allah'da hem ilim var. Bana şu uxşaş manası var dedi. Adamda hem bazı bir Allah kıladigan fiiller var. Misal kudret var Allah, adamda hem dedi. Allah'da mutlak kudret dedi. Adamda cüz'i kudret dedi. Bunda teşbih var dedi. Salafi taifası. Muntafiyatun anillah. Bunların barchasi Allah'dan nafi kılınadı. Yani Allah'dan inkar kılınadı. Lennel misneynihuma allazani yasuddu ahaduhuma masaddal ahar. Ve yakumu makama sahibihi. Ve yuslihu ve yasluhu lima yasluhu lehul mesalul mislul ahar. Ahar. İkide hem misil, yani ikide uxşaş digene. Bu ikilası birini ikincisini urnini tuzup duruyor digene narsa. Biri kılmasa ikincisi kılıp git uğradı. Misal ticarette ikide misil, şirik var. Biri ticaretke varmasa ikincisi şirikçiliğini kılıp git uğradı. Ve biri ikincisini makamında tururladı. İkinci misil dürüst buluyduken, salahiyyatlı buluyduken dersege birincisi hem salahiyyatlı buluyordu. وَمَا سِوَهُ لَا يَسُدُّ مَسَدَّهُ لِكَوْنِهِ مَقْخُورًا تَحْتَ قَهْرِي. Ve ondan başkası, yani hem misil bulmasa ikincisini urnuda turolmaydı, o birincisini kahre, yani küçük aslıda turganligi üçün. فَلَا يَسْلَحُ لِمَا يَسْلَحُ الْقَهَّرِ. Küçülük adam salahiyyatlı buluyduken dersege ikincisi salahiyyatlı bulalmaydı. Demek salahiyyatlı buldu, hem misil buldu diyende hem tamamdan biri ikincisiye muvaffak iliş gerek. Ve ala hadal istilahi, hada ala istilah, bu ise istilahdaki gap. Bizde istilah var, amel var. Amelde, ya ki istilah var, lügat var. Lügatta bunu dediğilerde, İslam istilahıda, yani şeriat istilahıda bunu dediğilerde deyip eytilerde. Amel muhakkikuna feqasamu feqalu innel ithada bin nev'i mumasaratun ve bil cinsi mücanasatun ve bil kemmi musavvatun ve bil keyfi müşabahatun. Ama muhakkik ulamalar, yani her bir nesane dakik urganıp çıkan ulamalar taksimleştiler. Ettiler ki nev'de bir bulsa mumasara değildi. Adam misal Zeyd Amir'ge tin değilse bu mumasara değildi. Ve bil cinsi mücannesi. Cins de tin bulsa misal hayvan bilen adam ikilası hayvanın natikun, hayvanın garı natikun diyen cins de tin bulsa bu mücannesatun hem cins değildi. İnsan hem hayvanlı bir bulagi. Fakat gapra diyen hayvan o. Yani mantık kaydası da insanlı hayvanı natikun deyiladi. Ve bil kemmi musavvatın. Kança deyişi bilen musavvat, barabarlaştırıladı. Bunun ağırlığı kança, turşu kança deyişi bilen. Ve bil keyfi müşabahatın. Kandey deyişi bilen. Müşabaha teşbih, yani uxşatma buladı. Demek Allah-u Teala kandey arşka kurtarıldı deyişi mümkünmez deydi. Hamma ulamalar mümkünmez deydi. Ana şunday qanday deb degan savol kayfiyat mumkin emas, kayfiyat mushobahadir. Abil mudofi kattahod Zaydin va Amrin fi bunuvati Bakrin qo'shimcha bilan Zayd va Amrni Bakrni o'g'li deyishlikdagi qo'shimcha bilan misol Zaydu Zaydun ibn Bakrin dedi. Amrun ibn Bakr dedi. Zayd ham Bakrni o'g'li, Amr ham Bakrni o'g'li. Bunda munosabatun Zayd bilan Amrni munosib o'rinda ko'ryapti. Nisbat berilyapti. Kimga nisbat berilyapti deysa Bakrga. Va fi shakli mushakalatun. Shaklda bir-biriga o'xshasa, misol Allohni odam shakliga o'xshatdi, mujassima va mushabbihalar u mushokala ham shakl bo'ladi. Hech qachon odam Allohga o'xshamaydi. Va fil va bil vad'i muvozatun. Vad' qo'yishlik bilan bir taroziga qo'yishlik e'tibor bilan muvozat ular tarozida teng bo'ldi deyiladi. Va fil atrof mutobaqatun. Taraflari bir-biriga muvofiq kelsa mutobaqa deyiladi. Ya'ni ham muvofiq keldi deyiladi. Kattahodi atrofi tosayni inda inkibobi ahadihima alal oxir. Ikkita tog'orani birini ikkinchisiga kiygizilgan paytidagi atroflari to'g'ri kelishikka o'xshash. İkide tağara birbirine kilitlerledi. Bunda
mutabaka yani muvafık gelişlik değiller. فَكُلُّ هَذَا النَّوْعِ مِنَ التَّشْبِهَاتِ مَنْفِيَةٌ عَنِ اللّٰهِ تَعَالَى Her bir uhşaşlik, bana bu navlardan bulgen her bir uhşaşlik Allah-u Teala'dan kaytarladı, inkar kılınladı. Allah-u Teala bunların bir anda uhşaşlığı da adamın ya ki bir anda bir nasıl uhşaşı ibas değildi. وَاَنْ قَالِهِ تَعَالَى اَسْتَدُولَى لَيْسَ كَمْنِسِ شَيْ وَهُوَ السَّمِيُّ الْبَصِيرِ Şimdi turtinci bahsimiz, hazır üçte bahsini ayet vettik. Birinci bahsimiz, Allah-u Teala'nın yaratgan narsalarga o'xshash emasligi, ikkinchisi xalqlar Allohga o'xshamaydi, uchinchisi Alloh taolaning ham misl, hamma navlardan ham misllligi inkor qilinadi. To'rtinchi nav laysa kamisi shay va huvas samiyul basir, Alloh taologa biron bir narsa o'xshash emas va Alloh taolo eshituvchi, ko'ruvchi zotdir. Shura surasining 11-chi oyati. Faqozakrahul imomu tahoviy aqba nafil hajati anhu biqavlihi la yahtaju ila shay. İmam Tahavi rahmetullahi aleyh Allah'dan hacetlerini hemmesini Allah hacetmen buladı deyişini inkar kılgenden ki la yahtacu ile şey buran dersi muhtaç bulmaydı gapı bilen ki zikir kıldılar. Yani Allah Teala buran dersi muhtaç bulmaydı deyip zikir kıldılar. Ve allakal gaznavi alel ayeti bi kavlihi yani ayetini la yahtacu ile şey Allah Teala buran dersi muhtoj bo'lmaydi degandan keyin laysa kamisi shay va huvas samiyul basirni aytgan edi Imom Tahoviy rahmatullohi. Alloh biron bir narsaga o'xshash emas, ya'ni biron narsa Allohga o'xshashiga ham o'xshash emas va u eshituvchi, ko'ruvchi zotdir Alloh degan edi. Va allaqal g'aznaviy alal ayati bi qawlihi Imom g'aznaviy rahmatullohi mana shu oyatga o'zining gapi bilan ta'liq yozdilar, ya'ni sharh yozdilar. İnnemâ zekre zâlike akba nafil hâcati lennehu nassun muhkemun la ihtimâle fîhî. Çünkü belki bunu hâcatını inkar kılışık ortadan zikir kıldı dedi. Yani la yahtacu ila şeyin bir an nasıl muhtaç imez. Leysa kemisi şey ve hu semil basir ayetini Allah gebran bir nasıl uşaş imez. O işte uçu kurucu zat deyip bayan kılgıydı. Çünkü bu ayet muhkem nas hüccettir. Yani biron bir narsani ko'tarmaydigan hüccettir. Yani muhkem de yani mustahkam puxta hüccet. La ihtimale fihi unda hech qanday ihtimoli yo'q. Tavil qilinmaydi. Laysa kamisli şey oyat. Wa huwa shamilun lin nafi jami'i sifatil mahluqin va simatil muhdasin. Va bu esa hamma mahluqlarning sifatlarini inkor qilishga va paydo bo'lgan narsalarni belgilarini inkor qilishlikka umum bo'lib ketdi. Biz keyingi hali darslarda aytamiz inshaalloh. Alloh taologa biron bir narsa o'xshash emas deganda ba'zi bir narsalarni o'xshatishlik oyat kelib qolsa unda tavil qilinadi. Mana bu oyat laysa kamisli shay oyati mustahkam nas oyatidir. Summa tabaral va musbitun li sifatil madh val kamal Allohni sifatlari maqtov va kamol sifatigani isbot qiluvchi ekanligini zikr qildilar, o'z ichiga oluvchi bo'ldi. Sumatabaral ayata dalilan ala qada qidami sifatil af'al. Keyin oyatga e'tibor qildilar. Oyatni Allohning fe'li sifatlarining qadim ekanligiga dalil qilib oldi. Muxolifan lil ash'ira, ash'arilarga xilof qilib Hatta la tamasula sifatil mahluqin fil hudus. Hatta ki paydo bo'lgan narsalarda mahluqlarning sifatlariga o'xshash emas. Alloh hech qachon o'xshash emas. Faqala falau kanat sifatul af'ali muhdasatan kama za'amatil ash'iratu la lazim an takuna sifatuhu misl sifatul mahluqin fil hudus. Wal mumasalatu manfiyatun bin nas. Agar Allohning fe'li sifatlari paydo bo'lgan bo'lganda, ya'ni Allohning fe'li sifatlari keyin paydo bo'layotgan bo'lganda, ash'arilar shu narsani da'vo qilib chiqqan edi. Allohning sifati mahluqlarning paydo bo'lishidagi sifatlariga o'xshash bo'lib qolardi. Va o'xshashlik esa dalil bilan inkor qilindi. Ya'ni Alloh taolo hech narsaga o'xshamaydi dedi. Alloh taolaning fe'li sifatlari Maturidiylarning huzurida takvin sifatidir. Takvin degani kavvona Alloh taolo paydo qilishlik, Allohning paydo qilishlik sifatlari, fe'li sifatlari. O'ldiruvchi o'ldirishni paydo qilyapti, tiriltiruvchi tiriltirishni paydo qilyapti,
rızk beruvchi Rob taolo bularning barchasi Allohni takvin sifatiga kiradi. Va hiya qadimatun qoimatun bi zotillahi taolo u Allohni zoti bilan qoim va qadimdir. Alloh taolo qadimmi? Sifatlari ham qadimdir. Va ma asharilarning huzurida u qudrat sifatiga taalluqli bo'ladi. Allohning o'ldiruvchi sifati, tiriltiruvchi, rizq beruvchi, rizqni qisib qo'yuvchi bularning barchasi qudrat sifatiga taalluqli bo'ladi deb aytdilar ular. Allohning qudrati bir ishni qilishlikka, misol bandani o'ldirishlikka taalluq topgan paytida ana shunda o'ladi u dedi. O'layotgan vaqtida Allohning sifati hodis, ya'ni fe'li sifatlari paydo bo'lgan bo'ladi dedi. Ammo ash'arilar, maturidiylar yo'q, u takvin sifati bo'ladi dedi. Alloh taoloning zoti bilan avvaldan Alloh taolo kuchlik zot edi, tiriltirish, o'ldirishga qudrati yetgan zot edi dedim. Agar ash'arilar da'vo qilgandek bo'lib qolsa dedi Imom G'aznaviy, bu Allohning sifatlari mahluqlarning sifatlariga o'xshash bo'lib qoladi va ham misl bo'lishlik dalil bilan inkor qilingandir. Vaqad ittafaqal mutakallimuna ala nafi ziddi va niddi anhu ta'ala. Ash'ari va maturidiylar yana Allohga zid keluvchi yo'qligini va Alloh taologa tengdoshni inkor qilishligiga ittifoq qilishdilar. Alloh taologa qarshi keluvchi yo'q. Zid keluvchi yo'q. Alloh taologa tengdosh ham yo'q. Lana wujuda ziddi yadullu ala shabahi fil jinsi va awin naw'i. Vujudun niddi yadullu ala shabahi fil qudrati. Chunki zid bo'lishning bor bo'lishligi, Allohga zid keluvchini bor bo'lishligi jinsda yoki navda o'xshashlikka dalolat qiladi. Jins degani bir biz aytdik, Zayd va Amr bu insoniyatlikda nav bo'ldi. Lekin inson jinsi hayvonga boshqa hayvonlarga o'xshashlikda jins bo'ldi. Demak, nav pastroq turadi, jins yuqoriroq turadi. Va nid teng bo'lishlikning bor bo'lishligi u qudratda o'xshashlikka dalolat qiladi. Ya'ni bir kishiga qudratda kuchda teng bo'lsa, bunda niddun deyiladi. Alloh taologa hech kim qudratda teng kela olmaydi. Qolal G'aznaviy ta'liqan ala qawli Tahoviy. Imom G'aznaviy aytadilar, yana Tahoviyning gapiga ta'liq yozib, va hu muta'alin anil addod val andad. Alloh taolo zidlardan va tengdoshlardan olidir deganga, va hu subhanahu va taolo muta'alin an ay murtafi'un va mutanazzihun anil addod. Alloh taolo olidir, ya'ni balanddir va har bir teng qarshi keluvchilardan, ya'ni zidlardan pok va balanddir. Jam'u diddin va huwa nazir wal kufu. Addod, ya'ni qarshilar, zidlar deganda u diddinni, ya'ni diddunni jami, ko'pligi. Va u ham nazir, ya'ni tengdosh bo'lishlik, wal kufu va barobar kelishlik. Bu zid, ya'ni ziddun deyiladi, zid kelishlik deyiladi. Wal andad jamu niddin bil kasri va hul mislu. Andad degani niddunni jami, kasra bilan nid, ni kasra bilan kelyapti. Va hul mislu u esa mislda ham misl degani. Nazir wal kuf, kufu u ziddunni muqobilda kelsa, niddunni muqobilda al mislu keladi. وقال الشيخ سعيد فودة معلقا على هذا الموضوع الشيخ سعيد فودة معناه اورينغا تعليق يازوب ايتادلار والمستفاد من العلو هنا ليس العلو المكانيه لانه لا علاقه للمكان بالمدح اوليليكدان بو يوردا استفاده اوليديغان يعني فايده اوليديغان نرسا او مكاننو اوليليغي ايماس الله تعالى مكاندا اولي ايماس balki makonatda oliy Alloh. Makon bilan makonatni farqi bor. Makon hissiy narsa, makonat ma'naviy narsa. Lannahu la alaqata lil makani bil madh. Chunki makonni maqtashga hech qanday aloqasi yo'q. Alloh taolo makondan oliy desa, unda makonni maqtashga hech qanday aloqa yo'q.
Bal huwa uluun yaliku bi zatihi. Balki u zotiga loyiq bo'ladigan darajada olidir. Va huwa laysa uluwa jihatin wala makan. Alloh taolo tomonni ulug'ligida ham, makonni ulug'ligida ham emas. Summa zakaranna wujuda didi yastazimu tashbih. Agar biz makonni ulug'ligini aytadigan bo'lsak, qo'rqchi odam poshodan ulug' turadi-yu gohida. Makon jihatdan oliy turadi, baland joyda turib qo'rqlab turadi uni. U poshoni past joyda turishligi unga ayib hisoblanadimi? Shuning uchun makon baland bo'lishligi mutlaq oliylik deyilmaydi. Summa zakara anna wujuda didi yastazimu tashbih. Keyin zid kelishligini bor bo'lishligi tashbihni lozim tutadi. Ya'ni o'xshashlikni lozim tutadi ni zikr qildi. Ozalika lanna diddayni baynahuma mushobahatu min wajhin faqala taqul al-kabiru diddu sagir. Va bunday bo'lishiga ikkita qarama qarshilik bir tomondan bir-biriga o'xshash bo'ladi. Bir tomondan. Misol aytasanki dedi, al-kabiru diddu sagir. Katta odam kichikni ziddidir. Al-qawiyyu diddu da'if. Quvvatli kishi zaif kishining ziddidir. Wal-asadu diddu al-abyad. Qora oqni ziddidir. Qora oq, demak bir-biriga qarshi. Va hakada shunday deyiladi, fala tutlaq ala shay'in annahu diddu al-akhar illa idza kana mushtarikayn fil jins. Demak bir narsani bir narsa uni ziddidir deb aytilishligi qachonki jinsda ham sherik bo'lsa aytiladi. Jins misol biz aytdikki sher misol yo'lbarsni ziddidir. Xuddi shunday jinsda bir ya'ni sher jinsi alohida, yo'lbars jinsi alohida. Sher bir sher ikkinchi sher bilan navda farqlanadi. Fala taqulu al-bayadu diddul haraka. Aytmaysizki deydi G'azzaviy rahmatullohi alayh, Shayx Saidfuda oqlik harakatni ziddi demaysiz. Oqlik qorani ziddi. Harakat jim turishingni ziddi. Wala taqulu al-ilmu diddu sukun. Ilm jim turishingni ziddi demaysiz. Ilm johillikni ziddi. Jim turishlik harakatni ziddi deysiz. Lanna kullu minhuma lahu naw'un va jinsun. Chunki ulardan har birining navi bor va jinsi bor. Fayajibu an yakuna diddani shabihayni min vajimma. Shuning uchun ikkita zid qarama qarshilik bir tomondan qandaydir o'xshashligi bo'ladi. Va qolani nid naqla an tajil urus. Nid to'g'risida Saidfuda aytadilar, Tajil urus kitobida naql qilib, va niddu bil kasri al mithu wan nadidu mithuhu va la yakunu nidu illa mukhalifan. Nid degani kasra bilan ni kasra bilan aytildi. Al mithlu ham misl bo'lsa, ham o'xshash bo'lsa. Va nadid, nadid degani mithluhu degani, unga o'xshash degani. Va lekinu niddu illa mukhalifan wal jam'u anda nid, ya'ni o'xshashlik u bir-biriga xilof kelmaydi. Bir kuchda, quvvatda, katta kichikda har bir narsada o'xshash bo'lsa nid deyiladi. Va jam'i esa andod deyildi. Himil va ahmol kabi vazinlarda himlun va ahmolun yuk degan gap. Yuqolu lir rajuli idza khalafaka fa'arata wajhan tathabu bihi va nazaka fi diddihi fulanun niddi va nadidi lilladhi yuridu khilaf al-wajh alladhi turid. Agar bir kishiga bir kishi sizga xilof kelsa, siz boradigan narsa vajhga vajhni xohlasangiz va siz uni teskarisiga tortishmoqchi bo'lsangiz, paloncha meni niddim, ya'ni meni tengdoshim deysiz. Va siz xohlaydigan tomonni xilofini u xohlaydigan tengi men, meni tengim deb aytasiz. Wa mustaqilun min zalika bimithma yastaqilu bihi. U esa shunga mustaqil ishlay oladi, xuddi siz ham mustaqil ishlay olganingiz kabi. Siz qilgan ishni o'z aksida u ham qila oladi. Summa qala fannidu idan fi mukhalafah. Demak, nid degani unda xiloflik bor va tanozuv, nizolik bor, ma'nidihi o'zining tengdoshi bilan birga. Bixrofi diddi zid kelishini xilof bilan. Fa innahu yufidu asl mukhalafati. Zid kelishlik muxolif, ya'ni xilof kelishlikning asli bo'ladi, teskari kelishlikning asli bo'ladi.
Walakin bilatan munozaatin lekin janjalsiz bo'ladi. Katta kichikning ziddi. Oq qoraning ziddi. Va tanazun ma'nidihi. Va ishtartu likawnihi munozian an takuna qudratuhu mustaqillatan anka. Liyumkinahu tanazu. Nizo qilishlik, janjallashishlik agar uning qudrati sizni qudratingiz bilan teng kelsa, sizga janjallashishlik imkoniyati bor bo'lganligidan u nid deyiladi. Unda janjallashishlik paydo bo'ladi. Fa'in qulna innalloha ta'ala la niddalahu. Agar aytsangiz, Alloh taoloning hech qanday tengi yo'q desangiz, nid yo'q desangiz, fazalika, ya'ni bu deyishingiz uning qudrati ajall va a'la. Qudratuhu ta'ala Allohning qudrati oliy va ulug'dir. Min an yushikahu fiha ahadun. Biror bir kishi unga shirik bo'lishidan ulug'dir. Haqiqatda Alloh taolo mutlaq ulug' zot. Va lizalika fala yumkinu an yusawiyahu fiha ahadun. Sizga demak shuning uchun aytish mumkin bo'ladiki, biror bir kishi Alloh taologa shirikchilikda teng kela olmaydi. Fala yunazihu aslan ahadun. Biror bir kishi aslo Alloh taolo bilan janjallasha olmaydi deyishingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz bugun nit va dit kalimalarini to'lig'icha o'rgandik. Inshaalloh keyingi darsimizda Ash'ari va Maturidiylar Imom Tahoviy bilan birga kim agar Allohni bashariyat ma'nosi bilan, insoniyat ma'nosi bilan sifatlasa kofir bo'ladi degan joydan davom etamiz. İnşallah bi idnillah. Ve sallallahu ala khayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.